Assalomu alaykum. Siz Foydali Uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kuchli bo'lishni istaganlar uchun. Yirtqich hayvonlar odatda omon qolish uchun birlashadilar. Bo'rilar bir bo'lishib ovga chiqishadi. O'zlarini tashqi tahdidlardan himoya qilishadi. Bu dunyoda yolg'iz bo'lish qiyin. Inson ham tug'ilgan kunidan doim hamrohlarni topishga harakat qiladi. Oila a'zolari, do'stlar, sevganlar, bularning barchasi hayotingizda sizni o'rab turadi. Butun dunyo sizga qarshi tursa ham, ammo ular sizni qo'llab-quvvatlaydi. Ishonchsizlik paytlarida ularning iymonlari sizga kuch beradi. Ular biz qalbimiz bilan sevadiganlar, kuchli va zaif tomonlarini biladiganlar, biz bilan baxt va qayg'ularini bo'lishadiganlardir. Bularning barchasi shu qadar muhimki, ularsiz hayotni tasavvur qila olmaymiz. Biroq, ular ham har doim yonimizda bo'laverishmaydi. Buning sababi nafaqat o'lim bo'lishi, balki boshqa muqarrar vaziyatlar ham bo'lishi mumkin. Vaqt o'tib, do'stlar bir-biridan ajralib ketishi mumkin. Siz o'sib, oilangiz va ishingiz bilan ovora bo'lasiz. Do'stlar bilan uchrashishingiz uchun esa kamroq vaqtingiz bo'ladi. Ehtimol, siz boshqa shaharga ko'chib o'tarsiz va ular bilan aloqada bo'lish qiyinroq bo'ladi. Sizning qiziqishlaringiz boshqacha bo'ladi va suhbat uchun birlashadigan mavzu qolmaydi. Ha, sizning oilangiz kuch va quvvat manbaidir. Biroq muqarrar haqiqatni qabul qiling. Ota-onangiz har doim ham sizni kerakli narsalar bilan ta'minlamaydi. Aka-uka va opa-singillaringiz ham o'z yo'llari bilan kelishadi. Sevimli odamlar munosabatlarda juda ko'p muammolarni keltirib chiqarishlari mumkin. Oila qurish ham oson emas. Bu qiyin ish. Har kim ham bunday sinovlarga dosh bera olmaydi. Ammo ko'p narsa sizning qo'lingizda. Muammoning eng yaxshi yechimi insonlardan juda ko'p kutmasdan yashashdir. Insonlardan nimadir kutishni to'xtating. Chunki bu kutishlar sizga xafagarchiliklarni olib keladi. O'z ish joyingizdan bahramand bo'lishni o'rganing. Kuch va daldani esa o'zingizdan qidiring. Kuchli va zirhli ritsar oq otga minib siz tomon kelishini kutmang. Sizning orzularingizdagi qiz hayotingizga o'zi kirib keladi deb o'ylamang. Boshqalarga tayanmasdan o'zingiz harakat qilishni o'rganing. Maslahatlarimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.